Oyna ochaman, qiti toza havo kirsin. Dada, Toshkentda chang bosibdimi deyman. Ha, ana, ko'proq telefon kavlanglar-da. Kim ko'k choy damlaydi? Qora choy damlasang bo'lmaydimi? Achchiq bo'lib ketdi. Dada, men ishga ketaman, вообще pulim yo'q. Pul bering. Ma, mana to'qi, ko'chachang. Sen o'zi ishga borasanmi? Mandan pul so'raysan deb. Bo'ldimi? Bo'ldi, yetadi. Dada, pul berasizmi, menga o'qishga borajak edim. O'zimni erkak qizim. Ma, ko'chachang, mana to'qi olgin. Bo'ldi, yetadi. Ertaga yana beraman. Ma. Ana, противогаз yo'q. Senga baloyim urmaydi, o'rtanchi qiz-kusan. Bor. Ko'chachang-ku. Yo'q, baloyim urmaydi senga. Sen hali ham o'qishni bitirmadingmi? Bitirganman. Sizlarga qishloqdan toza havo olib keldim. Qashqadaryoni havosi, Nimaga? Vo, tandir go'shtini hidi kelyapti. Xorazmni havosi. Bu Urgutni havosi. Bu menga bo'lsa kerak bu. Menga bo'lsa kerak. Birga hidlaymiz, birga. Alo. Ha, yo'q e? Tabriklaymiz. Ha, Changbek qo'y, Changbek. Boshim, bu changdan yomon boshim og'riyapti. Ay. Ha, ko'proq telefon titkiladi. Havo yetishmayapti, chang g'alati bo'lyapti. Aksir o'tib ketadi. Ha, sen ham ko'proq telefondan gaplash. Ko'zim ochishib boryapti dada. Ko'zimga chang kirib ketdi. Ha, ko'proq telefon o'ynasan ham. Dada, bir bironta dori pori bering bizani hammamizga. Ha, mana tortmadan titrama olinglar, uchalang ham ich yaxshi bo'lib ketasan. Ko'zim hammi? Eritib tomizamiz ko'zingga, yur. Sen qayerga ketyapsan endi? Men qishloqqa ketyapman. To'g'risini aytsam, shaharlar qishloqdan yaxshimi deb o'ylab kelsam, na svet bor, na gaz bor. Toza havoni aytmasa ham bo'ladi-da. Men ketdim. Men qishlog'im 1000 marta yaxshi shaharlardan. Boringlar, maza qilib kelasizlar qishloqqa, haymi? Противогазim qani mani? Sizlarga o'sha podarka, sizlarga kerak u. Ey, dada, kim edi bu? Assalomu alaykum. Mani ismim Changbek bo'ladi. Anaqa 15 yil oldin menga ism qo'ygan ekansiz-ku, o'shanga sizga sovg'a olib kelgandim. Shunga shuncha chang olib keldingmi? Ha, o'zingiz deyapti, 15 yil oldin tilla qo'yganingiz ismimni hozir oltin olib kelardim. Ama hazillashuvdim. Dada, o'sha payt yaxshi ham zilzila pilzila bo'lmagan ekan. Bo'lmasa qilpillab bekmi? Qimirlab bekmi, nima bilaydi bu? Olib ket changingni, devona.